Milliy tiklanish xizmatlarimizni o'rgatib borish O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasining asosiy vazifalaridan biri. Biz bugun O'chi tumanidagi Yorqo'rg'on qishlog'i Bog'ko'cha mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Zulayho Umrzoqova xonadonidamiz. Bu yerda 43-chi Yorqo'rg'on saylov okrugidan Xalq deputatlari viloyat kengashi deputati Zulayho Ataxanova bilan birgalikda tashrif buyurganmiz. Avvalo Zulayho opa, hududingizda mana shunday bir yoshlarimizga milliy qadriyatlarimiz, hunarmandchilik an'analarini o'rgatib borish borasida qanday ishlar qilinmoqda, shu haqida biroz to'xtalib o'tsangiz. Dar haqiqat saylovoldi dasturimizda ham partiyamizning asosiy maqsadlaridan biri milliy qadriyatlarimizni hamda an'analarimizni yosh avlodga o'rgatib borish belgilangan. Mana shu men saylangan okrugda ham hozirgi kunda yoshlarimiz shunaqangi urf-odatlarimizni, an'analarimizni hurmat qilgan holatda qizlarimiz uyda o'tirib oilaga tayyorlanish maqsadida mana shunaqangi kashtachilik, zardo'shchilik, cho'qma to'qish bilan shug'ullanishyapti. Bu bir tomondan qizlarimizni keyingi hayotda oilaga tayyorlanishida, oilada oila byudjetiga qanaqadir bir foyda keltirishga ham olib keladi mana shu qilayotgan ishlari. Men bundan juda xursandman. Mana shunaqangi yoshlarimiz yana ham ko'payishsa, mana shunaqangi yoshlarimiz mana hozir yonimda o'tiribdi Zulayho. Mana shu o'zini qilayotgan ishlarini shogirdlarga ham o'rgatib, qizlarimizga ham o'rgatsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Zulayho, siz asosan ko'proq nimalar bilan mashg'ul bo'lasiz bo'sh vaqtlaringizda? Asosan bo'sh vaqtlarimda shu zardo'zlik bilan shug'ullanaman. Orada mana cho'qma kashtalarni qilaman va bevaqt ekaman. Bu o'zim yoqtirib qiladigan. Necha yil bo'ldi bu hunar bilan shug'ullanayotganingizga? Bu hunar bilan shug'ullanayotganimga 7 yildan oshdi. Va undan tashqari qo'shimcha ishlarim mana bunaqa koronalar, brasletlar, bodoklar yasayman. Va undan tashqari ayollarimizni go'zal bo'lishi uchun go'zallik salonida ishlayman. Mana bu yerda mana badiiy to'qish namunasi, sumkachani to'qibsiz. Bitta sumkani mana shu to'qish jarayoningiz haqida gapirib bersangiz, qancha vaqt ketadi bunga? Bu gullarni bezatishdan avval pastdan o'zining yoniga qo'yiladigan bu narsalarni bezatib to'qib olamizda, keyin boshlaymiz ulashi. Asosan buni bitirishga bir kun vaqtimiz ketadi. Shunaqa badiiy to'qishdan necha xil namunalaringiz bor? Yana nimalar to'qiysiz? Badiiy to'qishdan namunalarim ko'p. Orada mana shu boshlanish qismi, to'qimachilikni boshlanish qismi bo'ladigan bo'lsa, bu bezak asosida 3-4 xil narsa to'qish mumkin. Ro'mollar, masalan, uchun ayollarimizga ro'mollar, ko'ylaklar bezak asosida to'qiladi. Bezaklarimizdan gullarni yasab, keyin shu orqali kengaytiramiz. Mana Zulayho, bu qo'l mehnati bilan qilingan narsa, buni tayyorlash uchun necha kun vaqtingiz ketadi? Bu tojlarimizga asosan 3 kun vaqtimiz ketadi. Bu toji asosan milliy liboslarga mo'ljallangan. Milliy liboslarga mo'ljallangan holatda bu narsani to'qilgan. Ko'plab salonlarga buyurtma asosida yasab beraman. Demak, siz bu to'quvchilik, zardo'zlikdan tashqari tikuvchilik bilan ham shug'ullanar ekansiz, ayollarimiz uchun liboslar. Albatta. Shogirdlaringiz ham bormi? Ha, albatta, shogirdlarim bor. 10-15dan ortiq shogirdlarim bor. Hozirda shu o'rgatgan hunarlarimni rivojlantirib borishmoqda. Ular mustaqil ishlashyapti? Mustaqil ishlashyapti. Mana Zulayho, to'quvchilik, zardo'zlik, kashtachilik sirlarini puxta egallagan. Bundan tashqari, demak, go'zallik salonida ham ishlab kelyapti. Shuning uchun Zulayho bilan balog'atga yetmagan qizlarimizni turmushga tayyorlash maqsadida joy mana shu o'zimni saylangan hududimda o'quv kurslarini tashkillashtirishni rejalashtiryapman. Albatta, bu ishlaringizni sizlarga rivoj tilaymiz. O'ylaymizki, qancha ko'p qizlarimiz bu narsalarni o'rganib borishsa, milliy qadriyatlarimiz va urf-odatlarimiz shu qadar uzoq yashaydi.